ishqanaqa ish qilinmagan. Tartibga chaqiradigan departament bormisizlar masalan? Chaqirib vazirlarni bir qattiqroq razbor qilinglar bundan. Mana sog'liq saqlash ham kelmadi e'tiboringiz uchun. Oxirgacha barib yetkazmaguncha qo'ymaymiz. Bugun 28-fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining 2-yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Unda Senat raisi Tanzila Norboyeva, Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov yana parlament so'roviga mas'uliyatsizlik bilan yondashib, majlisga kelmagani va bu holat 2-marta takrorlanayotganini tanqid qildi. Mazkur holat qalampir o'z kameralariga muhrlandi. Yig'ilishda Norboyeva Vazirlar Mahkamasi vakillariga vazirlarni tartibga chaqirish bo'yicha qat'iy talablar qo'ydi. Biz esa ularga mikrofon tutdik. Majlisga uni ham chaqiringlar, tushuntirish xati bersin. 2 marotaba biz 1 marta Sog'liqni saqlash vazirligiga jazo bergan edilar bizning xatimiz bo'yicha. U ularga taalluqli emas bu masalalar xuddiki. Mana hozirga aytgan ijtimoiy xodim masalasi o'sha razryad texnический работник sifatida olayotgan. U Sog'liqni saqlash tizimiga qarashli. Nima uchun shu masalalarni ko'tarib chiqmaydi hukumat oldiga? Mana shularni tizimini anaqa stavkasini ko'paytirish kerak yoki bo'lmasam ijtimoiy xodim bizning davlatimizda yetishmayapti. Kvotasini oshirsin, oliy ta'lim muassasalari yoki psixologlarni ko'paytiraylik. Nima uchun shu masalalarni ko'tarib chiqmayapti? Mana shu vazirliklar, ularni bir tartibga chaqiradigan departament bormi sizlarda, masalan? Bor-ku, to'g'rimi? Kuratorlar bor. Men o'zim qancha ishlaganman shu masalalarda. Shuning uchun men o'ylaymanki, departament o'sha bosh vazir o'rinbosari hozir yo'q bu yo'nalishda, lekin departament bunga qattiqroq kirishishi kerak. Chaqirib vazirlarni bir qattiqroq razbor qilinglar bundan keyin. Buni bo'lmaydi bunaqada parlament so'roviga bunaqa munosabat. Shunchaki yuzaki bir nomiga xat, haliga ma'lumotnoma qilib kiritib yubordinglar. Undan keyin u ma'lumotnomalarni qaytarib yubordik, yana to'g'rilab berdinglar. To'g'rilaganda ham shuncha savollar bor. Hech qanaqa ish qilinmagan. Shuning uchun men hozir bu qarorni asos uchun qabul qilamiz, lekin bu masalani hech ham nazoratdan olmaymiz. Oxirgacha barib yetkazmaguncha qo'ymaymiz. Borib baribir buni kerak bo'lsa bosh vazirga ham men aytaman, bu masala bilan mutlaqo shug'ullanmayapsizlar. O'tiringlar. Mana vakilimiz bor bizani. Yo, keyingi safar. Yo, hozir mana Sog'liq saqlash vazirligi va Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligidan vakillar qatnashmadi deb aytdilar. Ha, uni hozir aniqlashtirib olaylik. Hozir tegiga yetaylik, hozir tegiga yetmasa noto'g'ri gapirib qo'ymaylik. Tegiga yetmasa aniqlashtirish. Ya'ni xabar qilingan o'sha masalalar bo'lsa, sizga olib kelaman. Hozir shuni aniqlashtirib tegiga yetaylik, noto'g'ri gapirib qo'ymaylik. Ha, hozir.